unutilayotgan sunnatlar. Birinchi sunnat: tahoratdan so'ng duo qilish. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam: kim tahorat olib, ashhadu alla ilaha illallohu vahdahu la sharika lahu va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu desa, unga jannatning 8 eshigi ochilib, xohlaganidan kiraveradi, dedilar. Imom Muslim rivoyati. Tahoratning badanni tetiklashtirish, chiniqtirish, turli kasalliklar va ruhiy illatlarni bartaraf etishda juda ko'p foydalari bor. Tahoratda ikki qo'lni yuvganda qo'l muskullari, bilaklar harakatlanadi. Og'iz va burunni chayganda jag' qo'l muskullari, yelka harakatlanadi. Nafas yo'llari ochiladi. Boshga masx tortish tahoratning farzlaridan biri qilib belgilanishida ko'p hikmatlar bor. Qo'l barmoqlarini xo'llab masx tortganda boshdagi tomirlar kengayib, og'riqlar yo'qoladi. Kishi o'zida xotirjamlik va rohatni his qiladi. Bosh og'rig'ining 95%da aynan boshdagi tomirlarning siqilishi tufayli og'riq paydo bo'ladi. Boshga va gardanga masx tortish bilan qon aylanishi, asab tizimi faoliyati yaxshilanadi. Bosh og'rig'i yo'qoladi. G'azablanib turgan har qanday kishi tahorat olgach hovuridan tushadi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam: albatta, g'azab shaytondandir. Shayton olovdan yaralgan. Olov suv bilan o'chadi. Agar sizlardan biringiz g'azablansa, tahorat olsin, deganlar. Imom Abu Davud rivoyati. Qarang, bu juda ham oson, ammo savob bo'lgan, gunohlarni ketkizuvchi, jannatga yetkizuvchi bo'lgan amaldir. Lekin dangasaligimiz, beparvoligimiz oqibatida bunga e'tibor bermaymiz, amal qilmaymiz. Ko'pchiligimiz hatto bilmaymiz ham. Avval bilmasak, endi bilib oldik. Endi bilganimizga amal qilaylik va boshqalarga ham yetkazaylik. Zero Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning sunnatlarini yoyilishiga xizmat qilish u zotga bo'lgan muhabbat va ehtiromning yuksak namunasi hisoblanadi. U zot sollallohu alayhi va sallam sunnatlarini aniqlik bilan yetkazganlarning haqqiga: mening gapimni eshitib, yodlab, singdirib, so'ngra yetkazgan odamni Alloh ne'matlantirsin, deb duo qilganlar. Imom Termiziy rivoyati. Keling, biz ham Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning sunnatlariga muvofiq tahoratdan so'ng shahodat kalimasini aytaylik. Alloh taolo barchamizga har bir ishda Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning sunnatlariga amal qilishimizga tavfiq ato etsin. Amin. Allohumma solli va sallim ala Muhammadin va ala